Shunaqa kommentlar menga juda ham ko'p yozishadi va bir tomondan juda ham xursand bo'laman, ijodimni qadrlashyapti, hurmat qilishyapti deb. Lekin ozgina o'ylantirib qo'yadigan tomoni bor, chunki YouTube O'zbekistondan monetizatsiya va targeting olib tashlagandan keyin, ya'ni tushunarli tilda aytganda, YouTube O'zbekistonni polni chop borgandan keyingi ahvol haqida aytmoqchi edim. O'zi aslida ko'pchilik biladimi yo'qmi, lekin mening YouTube kanalim bor, kunduzi degan 1200 ta podpisichkim bor. Prosmotrlar ham, masalan, javunaqa yomon emas. Mana 6000 ta, 7000 ta, 1000 ta, 2000 ta, 12000 ta bor ekan. O, 12000 ta. Lekin hozir yana ham bir prikolli narsani ko'rsataman. YouTube'dagi analitikaga kirib, buni qarasangiz, shotni daxotdi, 60 sent turibdi, lekin bu oxirgi 28 kun ichida va biz buni hozir za всё время qilamiz va mana shuncha ishlab topganman YouTube'dan. Ko'pchilik aytishi mumkin, ijodkor birinchi o'rinda ijod haqida o'ylash kerak, pul haqida emas deb. Nu, bir ikki sim pul topish ham zarar qilmaydi. Olg'a O'zbekiston.